Diqqat, O'zbekistonda shoshilinch xabar. Kecha narx pastlagan edi, bugun esa yana ko'tarildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank 17-maydan boshlab xorijiy valyutaning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 2.86 so'mga ko'tarilib 11420 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli esa 1.85 so'mga pastladi va 142 so'm 55 tiyin bo'ldi.